Assalomu alaykum. Efirda Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining navbatchilik qismi xabarlari dasturi. Hafta davomida viloyatimiz ichki ishlar organlari tizimida sodir bo'lgan voqea va hodisalar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar ichida tanishishingiz mumkin. Dastlab bugun e'tiboringizga havola etiladigan xabar va lavhalarning qisqacha sharhiga to'xtalib o'tamiz. Yo'l patrul xizmati inspektoriga pora taklif qilgan fuqaro qo'lga olindi. Xonadondan ko'p miqdorda giyohvandlik moddasi topildi. Behayo suratlarni tarqatmaslik evaziga 500 AQSh dollari. Ishni oson hal etish uchun xodimga 1000 AQSh dollari taklif etildi. Joriy yilning 23-sentyabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektori, ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Namangan viloyat bo'yicha boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qilib, unda 22-sentyabr kuni Kosonsoy tumani Alisher Navoiy ko'chasida xizmat olib borayotgan vaqtida Jiguli rusumli transport vositasini to'xtatib, hujjatlarini so'raganda, haydovchi qalbaki haydovchilik guvohnomasi taqdim etgani uchun unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135-moddasi 2-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini jarima maydoniga joylashtirganligini, shundan so'ng fuqaro uning xizmat joyiga kelib, qalbaki haydovchilik guvohnomasi bo'yicha to'plangan hujjatlarni tergov organlariga yubormaslik hamda avtomashinasini jarima maydonidan chiqarib berish evaziga 150 AQSh dollari miqdoridagi pullarni pora tariqasida taklif qilayotganligini, fuqaroning ushbu harakatlari noqonuniyligi hamda bu holat jinoiy javobgarlikni keltirib chiqarishi to'g'risida uni bir necha bora ogohlantirsa-da, fuqaro takroran pora taklif qilib kelayotganligini bildirib, ushbu shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Xodimning bildirgisiga asosan shu kuni shaxsiy xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir belgilanib, o'tkazilgan tadbir davomida bildirgida nomi keltirilgan fuqaro yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi binosi yaqinida inspektorga 100 AQSh dollari hamda 600 ming so'm pullarni pora tariqasida bergan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlanib, holat yuzasidan tegishli tartibda protsessual hujjatlar rasmiylashtirilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, tergov harakatlari olib borilmoqda. Chust tumanida yashovchi 1983-yilda tug'ilgan fuqaro oson yo'llar bilan mo'may moddiy daromad orttirish uchun o'z mijozlariga giyohvandlik moddalarini sotish maqsadini ko'zlab 2024-yil avgust oyi o'rtasida Chust tumani Yorqishloq mahallasida joylashgan ariq bo'yidan giyohvandlik moddasini o'sib turganini ko'rib, keyinchalik sotish maqsadida ushbu o'simlikni shoxlari bilan birga olib yashash manzilida quritib, idishlarga solib yashirib qo'ygan. Shu yilning 19-oktyabr kuni tuman ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'linmasi xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumotga asosan fuqaro uning yashash manzili xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilgan vaqtda ushbu xonadondan 12 dona gugurt qutisiga, 1 dona 3 litrli hajmdagi idishga, 1 dona 1 litrli hajmdagi idishga va qora paketga o'ralgan hamda 1 dona xo'jalik sumkasiga solingan holatdagi o'tkir hidli modda borligi aniqlanib, tekshirib ko'rish uchun olingan. Mazkur holat yuzasidan Chust tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borildi. Dastlabki tergov harakatlari yakuni bo'yicha jinoyat ishi ayblov xulosasi bilan tamomlanib, tegishli sudlov organiga yuborildi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi kimyoviy ekspertizasining xulosasiga ko'ra, fuqaroning xonadonidan olingan modda sof vazni 1148 gramni tashkil qiluvchi marixuana giyohvandlik moddasi ekanligi aniqlangan. Ma'lumot uchun, giyohvandlik vositalari ularning analoglari yoki psixotrop moddalarni o'tkazish maqsadini ko'zlab, qonunga xilof ravishda tayyorlash, olish, saqlash va boshqa harakatlar qilish, shuningdek ularni o'tkazishga suiqasd qilish jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Joriy yilning 4-oktyabr kuni 2005-yilda tug'ilgan qiz viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati kiber xavfsizlik bo'limiga ariza bilan murojaat qilib, unda notanish shaxs Telegram messenjeri orqali qizning fotosuratlarini yuborib, ushbu suratlarni tarqatib yubormaslik evaziga 500 AQSh dollari yoki 6 million 500 ming so'm miqdorida pul mablag'larini talab qilib kelayotganligini ma'lum qilib, ushbu noma'lum profil egasini topib, unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mana Telegram ijtimoiy tarmog'imga yopiq profildan сообщение келди. Сана шунақа расмларимизда да бор деп. Потом жонатгандан кейин қарасам, ошо монтаж қилинган расмлар. Потом мендан пул сурашди, 500 доллар.
ichdi, tipo sen sharmandan chiqazoramiz, yo'q, yo'q deb. Shundan keyin men sразу o'sha viloyat ichki ishlariga borib, ariza yozdim. Qizlarda ko'proq kuzatiladi bu narsa. Kuzatilganda qo'rqmasdan, panikaga tushmasdan, ichki ishdagi xodimlarga borib, ariza yozib, tushuntirib, nima qilsa ular tam noto'g'ri o'ylamaydi yo ularga tam nima qilmaydi, to'g'ri yo'l ko'rsatib, ularga yordam berishga harakat qiladi. Ba'ziga qizlar qo'rqadi, tarqab ketadi. Yo'q, bu yerda qo'rqmaslik kerak, prosta borib qonuniy chora ko'rishadi. Mazkur murojaat yuzasidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida pul talab qilib kelayotgan noma'lum profil foydalanuvchilari Namangan shahrida yashovchi 2003 va 2005-yillarda tug'ilgan 2 nafar shaxs ekanligi ma'lum bo'ldi. Ahamiyatlisi ularning ikkisi ham muqaddam jinoyat kodeksining 277-moddasi 1-2 qismlari bilan sudlangan. Ushbu shaxslar Davlatobod tumanidagi Otchopar majmuasidagi tashlandiq bino oldida kimyoviy ishlov berilgan 400 AQSh dollari va 320 ming so'm miqdordagi pullarni olgan vaqtida qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Davlatobod tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi va bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat ishi doirasida ayblanuvchilarga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Shu o'rinda Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ogohlantiradi. Shaxsiy suratlaringizni hech qachon noma'lum yoki ishonchsiz shaxslarga yubormang. Shaxsiy ma'lumotlaringizni maxfiy saqlash yuqoridagi kabi tovlamachilik va boshqa turdagi kiber jinoyatlardan himoyalanishda eng samarali yo'ldir. Joriy yilning 7-oktyabr kuni Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limi katta inspektori, ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Namangan viloyat bo'yicha boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qilib, unda 16-sentyabr kuni yo'l patrul xizmati inspektori Namangan shahar hududida xizmat olib borayotgan vaqtida Lacetti rusumli transport vositasini to'xtatgani, biroq haydovchi inspektorning qonuniy talabini bajarmasdan ketib yuborganligini, ushbu transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda transport vositasida foydalanib kelayotgan davlat raqam belgisi soxta ekanligi hamda avtomashinaning oynalari tegishli ruxsatnomasiz qoraytirilgani aniqlanib, avtomashina jarima maydoniga joylashtirilgani. Holat bo'yicha inspektorning bildirgisiga asosan katta inspektor haydovchi bilan surishtiruv olib borayotgan vaqtda to'plangan hujjatlarni tergov organlariga topshirmaslik hamda transport vositasini jarima maydonidan chiqarib berish evaziga 1000 AQSh dollari miqdorida pullarni pora tariqasida taklif qilayotganligini, fuqaroning ushbu harakatlari qonuniyligi hamda bu holat jinoiy javobgarlikni keltirib chiqarishi to'g'risida uni bir necha bora ogohlantirsa-da, ushbu fuqaro takroran pora taklif qilib kelayotganligini bildirib, mazkur shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Xodimning bildirgisiga asosan shu kuni shaxsiy xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir belgilanib, tadbir davomida bildirgida nomi keltirilgan fuqaro yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi binosida katta inspektorga jami 900 AQSh dollari miqdordagi pullarni pora tariqasida bergan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlanib, holat yuzasidan tegishli tartibda protsessual hujjatlar rasmiylashtirilgan. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan surishtiruv harakatlari davomida fuqaro boshqaruvida bo'lgan Lacetti rusumli avtomashinani asl davlat belgisi aniqlanib, ushbu transport vositasi Andijon shahrida yashovchi fuqaroga tegishli ekanligi ma'lum bo'ldi. Hozirda holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. E'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Dasturlarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Bebaho boyligimiz bo'lgan tinch osuda kunlarimizni qadriga yetish, uni asrab avaylash barchamizning muqaddas burchimiz ekanligini unutmang. Kelgusi ko'rsatuvimiz orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.